siz bilan oxirgi qatim suhbatimizda Trampning bu Xitoyga nisbatan albatta biz saylan mezgilda qilgan so'ziga nisbatan ozib qoldi deb qaragan hamda berilgan jazoni qo'shimcha tamojna bo'yicha u masalani texi boshlanma deb qarayman degandingiz. Hamda bugun texinbek avjiga chiqdi desak bo'ldi. Shu 2 aprel Trampniki dunyodagi 180 davlatning tizimligini butun dunyoga ko'rsatib turib, eng beshida Xitoy va albatta Xitoyga 34% yana qo'shimcha ilgirkining ustiga qo'shgandi va agarda buningga qaytirma Xitoy bir harakat qilgan taqdirda texinbek ig'ir jazoning keldiganligini bildirgandi. Xitoy buningga qaytirma shaklda 34% ni qo'shdi. Buningga albatta Amerika açıqlab, mana hozir bugun hozir Amerikada atigan soat chorshanba 10 dan 25 o'tibdi hozir. Yani bugun chorshanba Amerika soatida 20 kechadan boshlab Xitoyning bu qaytirma javobiga qarata yana 50% qo'shib 104% jazo yurgizilganligini, qo'shimcha bosh icra qilinishga boshlanganligini bildirdi hamda. Demek bu bütün mayli Türkiye bo'lsin, dunyoning kun tartibidagi eng birinchi masala hozir ikki cho'ng kuchninki rasmiy tirikishga boshlaganligi so'zlanyapti. Aldi bilan sizningki mushu kelgan mushu nuqtamizga bo'lgan ko'z qarashingizni Xitoyga qanday ta'sir ko'rsatdi, Amerikaga qanday ta'sir ko'rsatdi, buningda kim o'tib chiqadi, mushu masalalardagi umumiy fikringizni olgan bo'lsak. Xo'sh. Bu Trump'nınki esas düşünce şu, bugünküce bu Amerika hükümeti, federal hükümeti 36 trilyon dolar qarz var. Yani her biri Amerikalık 100 mingdan çıkarak qarzda, yani kişi beşiğe hesaplagan çağda. Şununla bu şu qarzlarını tügütüş için ondan başka şu Xitoy bilan ilib borgan ticarette her yılı şu 300 milyar dolardan 500 milyar dolargacha bir tamponsuzluk var Xitoy bilan qilgan ticarette. Normalde şu 600 milyar etrafında buludu, yani ortalamada. Bununki 500'e yakın Xitoy kazanıyordu. Yani 100 milyardan çıkarağını Amerika kazanıyordu. Şununla bu tamponsuzlukni tüketiş lazım deb 20 yıldan beri bu tamponsuzluk var degan bir düşünceyle başlagan buna. Yani Xitoy bilan başlagan. Hammamiz bilamiz Trump'ningki birinchi qitim hakimiyet beşiğe kelgan vaqtida 2019'da başlagan buni. Xo'sh. İkinci qitim kelgan vaqtida shu birinchi qitimdagi tugatilmagan ishini qilaman deb, ama bu qitim hamda yolg'izlik Xitoy emas. Yani yüzden çık devletlerge şu tamoji bajını koyuş siyasetini oturup koydu. Şununla bu Trump cidden qaraydigan bolsak, bu dünyaya bir meydan okuşu bulup mu şu ticari tamponsuzlukta karta. Şununla bu ticaret ile birlikte, yani ticari uruşu ile birlikte başka uruşlarımı peyda kılıvadıdı. Misalga bundan keyin nurg'un narsalar o'zgarishi mumkin. Xalqaroning tijorat deymiz, iqtisod deymiz, finans deymiz. Shuningki tamponliklar o'zgardi burunqiga qaraganda. Undan boshqa shu ishlab chiqarish zanjiri bilan ta'minlash zanjirimi o'zgardi, ya'ni burunqi shakl bilan o'zgardi. Mushlarga egishib bundan keyin bu geopolitik tamponliklarni özgürdü ve jığıp kelgen çağda dünyanınki siyasi, iktisadi, ticari, finans degandek nurgun sahada yeni bir kurulmaga qarab mangdi desek buludu.